alloh alloh la ilah ilolloh alloh alloh muhammadi rasulluh alixonto'ra sobuniy tarixi muhammadiypayg'ambarimizning nasablari va tug'ilishlari bilmak kerakkim ummatman degan har bir odam payg'ambarimiz muhammad alayhissalomni o'z ota onasini taniganidek bilishi lozimdir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari arab nasliddin quraysh qabilasi bani hoshim urug'iddin bo'lib nomi shariflari muhammaddir sallalohu alayhi vasallam tug'ilgan joylari arabistonda makka shahridir otalari abdulloh abdullohning otasi abdulmuttalib uning otasi hoshim uning otasi abdumanofdir ushbu to'rt otalarni bilishlik har bir musulmonga lozimdir o'n birinchi otalari quraysh yigirma birinchi otalari adnondir payg'ambarimizning yuqorigi otalari ibrohim halilullohdir onalarining otlari ominadir payg'ambarimiz ota onadan yolg'iz tug'ilgan to'ng'ich o'g'ildir chunki payg'ambarimiz ona qornida ikki oylik bo'lgan chog'larida otalari abdulloh shom safariga ketayotib madina shahrida vafot topdilar yoshlari o'ttizga yetmagan edi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hazrati iso alayhissalomdan besh yuz yetmish bir yil keyin tug'ildilar u zamonda eron mamlakatida mashhur no'shiravon odil podshoh edi odil podshoh zamonida tug'ildim degan so'zlari marviydur rabbiyul avval oyining o'n ikkinchi kuni dushanba kechasi sahar vaqtida dunyoga keldilar ona qornida yotishlari onadan tug'ilishlari boshqa bolalardek bo'lmadi chunki onalari omina og'ir bo'y xotinlardek qursoq og'irligini sezmadi yuklik xotinlarga bo'ladurgan badan og'irchiliklarning hech birini bilmadi ona qornida olti oylik bo'lganlarida xudoning do'sti oxir oxirzamon payg'ambariga yuklik bo'lding deb ominaga tushlarida bashorat bo'ldi bu muborak o'g'il tug'ilgan so'ngida oti muhammad bo'lsin deyildi tug'ilish oy kunlari tamom bo'lganda allohning qudrati bilan hazrati maryam fir'avnning xotini hazrati osiyo va boshqa bir necha hur qizlar bilan doyalikka hozir bo'ldilar bola tuqqan xotinlardek odatdagi to'lg'oq tortish qursoq og'rig'i qon kelishiga o'xshash narsalardan hech biri bo'lmadi payg'ambarimiz tug'ilganlarida poklik tozalik bilan vujudga ke keldilar shundoqki sunnat qilingan edilar kindiklari kesilgan badanlari yog'langan xush islik narsalar surtilgan holda tug'ildilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dunyoga kelgan kechasida u zotning sharaf va hurmatlari uchun xudoyi taolo ko'p mo'jizalar ko'rsatdi u zamonda olam hammasi kofiriston edi o'tgan payg'ambarlarning ko'rsatgan haq dinlaridan odamlar adashgan edilar arab mushriklari tarafidan baytullohga uch yuz oltmish dona but osilgan edi arablarning har bir urug'i o'zlariga atab baytullohga bir donadan but osib qo'yishni odat qilgan edilar mana shu butlar payg'ambarimiz tug'ilgan kechada hammalari yuz yiqilib yerga tushdi ertalab kelgan kofirlar bu holni ko'rib hayron qoldilar va ham ona qornidan yerga tushgan chog'larida bir nur paydo bo'ldi uning yorug'ligidan shom viloyatidagi busro degan shaharning saroylari ko'rindi makka shahri bilan buning oralig'i 50 kunlik yo'l edi hozirgi eron xalqi o'z zamonlarda hammalari otash parast kofir edilar tutgan dinlari esa majusiylar dini o'tparastlik edi bularning otashkada ya'ni ibodatxonalardagi ming yillab uzun zamonlardan beri o'chmay yonib turgan hisobsiz o'tlari payg'ambarimiz ona qornidan tushgan chog'larda o'chib qoldi yana ul mamlakatda sova degan bir ko'l bor edi shu kechada yerga singib ketib samova degan cho'ldan qaynab chiqdi ul cho'l suvga mo'l bo'ldi ko'lga aylandi mana shunga o'xshash u kechada bir necha turli mo'jizalar paydo bo'ldi kim agar ularning hammasi bu o'rinda yozilsa bir kitob bo'lur endi bu joyda aytganlarimiz daryodan bir cho'mich xirmondan bir hovuch misoli bo'lsa ham qolganlarga ishorat mo'minlarga bashoratdir payg'ambarimiz tug'ilganlarini anglagach bobolari abdulmuttalib hammadan ortiqroq suyundi yoshligida o'lib ketgan bolasi abdullohdin yodgor qolgan yolg'iz o'g'li muhammad deb ko'p suyar edi alloh alloh ijodkorlar matnni najot nur o'qidi badiiy bezak ustasi nodirbek umarov montaj ustasi iroda mumarajabova badiiy maslahatchi o'zbekiston xalqaro islom akademiyasi xodimi islomshunos abdulhamid zayriyev prodyuser ikrom ulug'boyev